propriocepsiya. Disfunksiya bo'lyapti. Gipochustitsiyani tanasini hozir aytdim, yaxshi his qilmaydi. Shunga propriocepsiyaga ishlayapsiz, to'g'rimi? Darslaringizda shunga mashq qilib qo'shyapsiz. Taxtali yaxshimi siz uchun yoki mana shu yaxshimi? Menga bu yoq. Sizga yoqqani Yo'q, bolaga. uchun. Qaysi bor? Elegasi bor, lekin bu normal. Yo'q, endi mutaxassis sifatida ayting. Sensorli integratsiya mutaxassis sifatida ayting. Qaysi biri to'g'ri bo'ladi? Nimaga? Tekislikda muvozanatda ko'proq ishlab turadi. Propriocepsiyaga chiqing, ustiga o'zingiz tekislab. Hozir ikkalasiga chiqasiz, nima his qilganingizni aytasiz. Ikkalasiga chiqing. Endi unga chiqing. Unda chunki ular muvozanat Qo'lini ko'proq qo'yib ishlagan. Unda muvozanat saqlayapman. Aha. Bunda ham muvozanat saqlab, oyog'imga narsa kiryapti. Bosim bo'lyapti. O'zimni sho'rg'olaman. Lekin qattiq Mana vestibulyarkaga bu yaxshi. Vestibulyarkaga, propriocepsiyaga bu. Unda bu prujina berasiz-ku, butun tanazdagi mushaklarga bosim keladi. To'g'rimi? Tushundinglar? Intuitsiyani ishlatdingiz-da siz.